Alaykum bolalar, qandaysizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Sizlar har doimdek Amirxon KM kanalidasizlar. Bolalar, sizlarga aytganimdek, hozir 9 ta obunachida turibmiz. 15 ta obunachi qilasizlarmi, yo'qmi? Kommentariy yozib qo'yinglar. Bugungi videoda maqsad nima? Bugun birinchi marta DLC o'ynab ko'raman. Birinchi marta DLC o'ynab ko'raman. Qani, zo'rmi DLC yo yomonmi? Qani, buni ko'ramiz. Qani, kommentariy yozinglar, yana qanaqa o'yin o'ynasam bo'ladi. Qani, ko'ramiz. Kontent. Qani, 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 ko'ramiz. Akajon. O'yinga ham kirib oldik. Qani, bolalar, sizlarni tarkiblaring zo'rmi yo zo'rmasmi? Qani, kommentariyaga yozasizlar buni. Man endi bunda yangi bo'lganim uchun mana ular bor ekan. Play, mana bu bor. Oy, хорош o'yinchi, Real легенда. A, haliyam легенда, Real, Real. I, bu akkaunt ekan, Real легенда. Qani, o'yinimni ko'raylikchi, bolalar, o'ynay olamanmi, yo'qmi? Qani, op, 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 oppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Oppalil bor, hujum pul. Qaytish kerak. Qaytish kerak. Op, ma. Хорошо себе. Kayf qo'ygan. Qani bolalar, bu birinchi o'yinim. Birinchi o'yin emas, endi o'zim telefonda birinchi o'yinim, lekin ayam telefonlarda ancha o'ynab qo'yganman. Qani, oppalar. Ayam telefonlari Redmi nimadir bu, Redmi 8. Ye, ye, ye. Tepalma, a, yaxshi. Qani, go. Qani, pas. Pas. Qani. Ye. Ye, Ebibacha. Voy, voy. Voy, offside bo'lmadi. Man nima asli tepdim, chunki offside bo'lishi mumkin edi, offside. Oy, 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 oy. Mana shu joyda kayf qilib qo'yaman-da. Mana shu joyda xato qiladi ular. Qani, go. Ma. Ma. Op, op, op. Oppalil, oppalil, oppalil. Chiq. Bunaqa truklarni qayerda o'rganganman? Bitta ukam DLSni necha yildan beri o'ynaydi, menga o'rgatganda. Oy, free kick. Nima qildim bunga? Shantaj ekan. Ana qilib, o'tib oldi bechora bola. Yomon azoblash kerak bularni, azoblash xizmati qilib tashlash kerak bularni. Indamasa bular, ana go. Man eng katta счёт qilgani 6-0 bo'lgan. Sizlarnikichi, kommentariyaga yozinglar. Keyin kommentariyaga yozinglar, qanaqa o'yincha o'ynay, albatta u o'yincha o'ynayman. Kommentariyaga yozinglar. Qani, offside tash. Pas bersa offside bo'ladi, javob. Mana aytdim-ku offside deb. Offsidingga соленый salat. Voy, 1 daqiqa yeyishimga yetmaydi-ku, bolalar, nima bu? Qani, go. Go, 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 ikkinchi taym. Oppa, qani, o'ynayapmiz. O'ynayapmiz. Avvalam akkaunt ochganman, o'sha akkaunt bo'lsa kerak. Ma. Yi! Avtogol urishimga sal qoldimi? Yi. Ma. Urolmay, offside ekan. Nima deyapti bu offside? Tifaruli aka. Yetib boraman. Qani? Qani? Oppa. Gol. Ankara Messi'di. E bolalar, man Real Madridman. Hani kommentariya yozinglar, kim Real Madrid, kim Barselona. Qani buni ko'ramiz. O'tsin deb turdim. Nima mana voy блин. Qani gol. Хорош. O'tib borish kerak bu vaqt tugagan. Bo'lmasa, eh. Qani pas berishga qo'ymasligi kerak, bo'lmasa gol urib ketadi bular. Oppa. Qani, qani. Qani Ankara Messi. Ankara Messi. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Lekin bolalar, lekin O'zbekiston bilan Portugaliya o'yini yomon bo'ldi. Qani. Qani, oy, yomon chaldi. Bolalar, qani 4-0 qila olamanmi, yo'qmi? Voy блин. Lo'q. Lo'q просто. Leoso yaxshi. Chiq. Tepa qara. Qara, qara, tepa. Nima yig'laysanlar? Nima yig'laydi mana bu? Pizza sal qo'l bo'ldi. E'tiboringlar. Kallada urganmisizlar hech? Darasida. Ko'raylikchi. Bu o'yinda yo. 4 daqiqa qoldi. 4-0 qilamanmi, yo'qmi? Qani boraladimi? Ye. Yomon. Xuyat ekan-ku. A, bo'ldi bolalar. Endi kommentariyaga yozinglar, qaysi o'yinni o'ynashimni bolalar. 15 ta obunachi bo'laylik. Bolalar, iltimos, keyingi oygacha. Bolalar, hopmi? Go bolalar, iltimos. A, bo'ldi, mana unga kir. Mana uni bitta ochamiz. O'yinchi Virakuk. O, italyalik. Хорош. Hozir emas. 40 ta olmosga mana uni ochsak. Ye, ibi bacha. Mana uni ochdik. Portugaliyalik. Bolalar, bo'ladimi mana shu komanda? Хорош. O'lib. O'zbekistonlikmi, yo'qmi? Ya, shart emas. Kirsak. Bo'ldi endi, bo'ldi. Sayfar akana. A, bo'ldi, apani qizi. Indamasa mana shuni tegishaverar ekan. Bo'ldi, bo'ldi, kommentariya yozinglar qanaqa o'yin o'ynashimni. Bo'ldi, bo'ldi, go sizlar bilan Amirxon Game kanali bo'ldi, bo'ldi, go bo'pti.